assalomu alaykum demak 2012 yil 18 sakkizinchi variant qaraymiz bunda bitta savol bor ekan farq qiladigan oldingi variantlarda Tarkibda 0.5 mol kumush xlorid 0.3 mol mis xlorid va nol mol oltin xlorid bo'lgan eritmalar solingan elektroizor tok manbaiga ulanganda ketma ket ulanganda eritma orqali shuncha tok o'tkazildi a notlarda ajralgan moddalar mos ravishda massalarini aniqlang demak ketma ket ulangan vaqti hammasiga bir xil tok boradi ya'ni 48250 ni qirq sakkiz ming ikki yuz ellikni bo'lib yuboramiz to'qson olti ming besh yuzga bizda qirq sakkiz ming ikki yuz ellikni to'qson olti ming besh yuzga bo'lib yuborsak faradi kelib chiqadi ya'ni nol besh farat hammasiga ta'sir qilingan kumush xlorid uchun nol besh farat mis ikki xlorid uchun nol besh farat va oltin uch xlorid uchun nol besh farat anotdan ajralgan moddalarni massasini aniqlang demak birinchi moddamizdan bizda nol besh mol bo'lgan kumush xlorid elektroliz bo'lsa bizda kumush xlor hosil bo'ladi tenglashtirsak ikki ikki plyus suv qanday turgan bo'lsa xuddi shu holatda turaveradi faqat kumush xlorid elektroliz bo'ladi demak nol besh mol kumush xlorid bor bunga necha farad tok ketishini bilish uchun valentligiga ko'paytiramiz valentligi bir ko'paytirsak demak bizda nol besh farat tok ketar ekan bizda nol besh varat tok berilgan demak barcha tok kumush xloridni hammasini elektroliz uchun yetar ekan va hammasi elektroliz bo'ladi demak nol besh mol kumush xlorid elektroliz bo'lsa anodda qancha gaz ajralishini topamiz ikki molidan yetmish bir gramm ya'ni anodda ajralgan moddalarni massasini so'ragan bizga bo'lamiz ikkiga o'n yettiyu yetmish besh o'n yetti butun yetmish besh gramm demak birinchi eritmadan o'n yetti butun yetmish modda ajralib chiqdi ana endi ikkinchisidan ikkinchi ikkinci moddadan bizada 0.3 mol berilgan ya'ni bu mis xloriddan 0.3 mol uchun qancha farad ketishini bilish uchun 2 ga ko'paytirsak 0.6 farad to'g tok ketarekan lekin bizda 0.5 farad bor demak 0.6 farad ketadi lekin 0.5 farad bo'lsa demak hammasi elektroliz bo'lmagan 0.5 faradni faratni 2 ga bo'lib borsam, nechta mol elektroliz bo'lgani kelib chiqadi 0.25 mol, demak 0,3 moladan 0,25 nol butun yigirma mol elektroliz bo'libdi de. demak nol ygram besh mol elektroliz bo'lsa bu plyus suv mas plus xlor ikki plus, plus suv demak 0,25 dan beshidan necha gramm xlor ajralganini topib olamiz anotda 1 moldan 71 gram, 0,25 dan qancha 71 ni ko'paytiramiz 0,25 ga. 17.75 o'n yetti gramm bunda ham demak o'n yetti butun yetmish besh gramm xlor ajralibdi ikkinchidan ham uchinchisi endi nol besh farat tok bor lekin bizda nol butun o'n besh mol oltmi uch xlorid bor bunga qancha tok ketishini topishimiz uchun valentligni uchga ko'paytirsak nol qirq besh farat ketadi ana nol besh farat edi lekin nol qirq besh farat yetadi bizga qolgan farad osmonga uchib chiqib ketib qolmaydi qolgan farad suvni elektroliiz uchun sarflanadi ya'ni vodorod plus kislorod hosil bo'ladi demak nol besh farat tokdan nol qirq besh varati mana buni elektroliz uchun yetar ekan va ortib ham qolar ekan nol nol besh varat qolgani bizda e, suvni elektrolizga sarflanadi demak bundan oltin plyus xlor e, uch chiqadi uzr xlor ikki chiqadi tenglashtirib oldiki qo'yamizda bir yarim qo'yamiz ana yani. nol o'n beshdan nechi grammligini topib olamiz yetmish bir ko'paytirilgan bir yarim bir yuz olti yarim nol o'n beshga ko'paytiradigan bo'lsak bizda 15.975 besh demak hosil bo'ldi lekin bu 15.975 bilan cheklanib qolmaydi chunki bizda tok ortib qolgan yani 0.5 besh ayrilgan yani nol qirq besh tok bor 0.05 farad tok bizda bu anota deganligi uchun anotda kislorod hosil bo'ladi mana shu kislorod uchun ham sarflangan yani kislorodni ekvivalentiga ko'paytirsak nechta gram kislorod ajralgani kelib chiqadi demak 0.05 farad tok bor sakkizga ko'paytirsak demak 0.4 butun to'rt gram kislorodni suv elektroliz bo'lish natijasida 0.4 to'rt ya'ni qo'shimcha kislorod hosil bo'lar ekan anodda. demak jami anodda hosil bo'lganini so'rayapti bizda 0.4 ga qo'shishimiz kerak 15.975 ni. 0.4 ga 15.975 ni qo'shsak bizda 16.375 olti ya'ni nol farad farat tok ta'sirida 3-chi eritmada ya'ni oltiuch xlorid eritmasidan anotda bizda o'n olti butun uch yuz yetmish besh gramm jami gazlar ya'ni anotda jami modda hosil bo'ladi o'n olti uch yuz yetmish besh o'n yetti yetmish besh o'n yetti yetmish besh demak to'g'ri javob bizada mana o'n yetti yetmish besh mana o'n yetti yetmish besh mana ikkinchisi mana o'n oltiyu uch yuz yetmish besh mana to'g'ri javob man, demak bizda de, s javob ekan bu yigirma ikkinchi savoln yechmaydi